Assalomu alaykum, kanalim kuzatuvchilari. Bugun biz sizlar bilan oyig'imizni qolgan oxirgi qismini xudo xolasa sizlar bilan to'qiymiz. Bizda mordochkasi to'qilmay qolib ketgandi. Hozir sizlar bilan mordochkasini to'qiymiz. Kalsiy amigurumi qilib oldim va kalsiyni ichiga 6 ta beznakit petla to'qidim. Ikkinchi qatorda har bitta petlaga ko'paytirish qilaman. Bittaga 2 tadan to'qiyman va qatorda oxirigacha shu holatni qaytaraman. 6 marta bo'ladi va qatorim oxirida 12 ta beznakit petla hosil bo'ladi. Mana ikkinchi qatorda bo'ldim, 3-qatorga keldim. 3-qatorda bitta beznakit petla to'qiyman, keyingisiga ko'paytirish qilaman. Yana xuddi shunday 5 marta qaytaraman. O'sha 6 marta ko'paytirish bo'ladi. Qatorimiz oxirida bizda 18 ta petla bo'ladi. Bitta beznakit, keyingisiga ko'paytirish. Bitta beznakit, keyingisiga ko'paytirish. Mana qizlar, 4-qatorga keldim. 4-qatorda 2 ta beznakit petla to'qiyman. Mana keyingisiga 3-petlaga ko'paytirish qilaman. Yana xuddi shunday 2 ta beznakit petla, keyingisiga ko'paytirish. Mana hozir bilan 2 marta shu holatni qaytardim. 2 ta beznakit, keyingisiga ko'paytirish. Sizlar yana o'zlaringiz 4 marta qaytarasizlar va qatorimiz oxirida bizda 24 ta petla hosil bo'lishi kerak. 2 ta beznakit, 3-petlaga ko'paytirish. Mana qizlar, 5-qatorga keldim. 5-qatorda ham 6 marta ko'paytirish qilamiz. Ya'ni 3 ta beznakit petla to'qiyman. 1 ta, 2 ta, 3 ta. Mana keyingisiga ko'paytirish qilaman. Bittaga 2 ta beznakit petla to'qiyman. Mana hozir men sizlar bilan 1 marta ko'paytirish qildim. Sizlar o'zlaring 5 marta ko'paytirish qilinglar. Qatorimiz oxirida bizda 30 ta petla hosil bo'ladi. Mana qizlar, 5-qator to'qib bo'ldim. 6-qatorga keldik. 6-qatorda 4 ta beznakit petla to'qiyman. 1 ta, 2 ta, 3 ta, 4 ta. Va keyingisiga ko'paytirish qilaman. 5-petlaga bitta, yana xuddi shu joyga kiraman. 2 ta. Hozir mana sizlar bilan 1 marta ko'paytirish qildim. Sizlar yana o'zlaringiz 5 marta ko'paytirish qilinglar. Jami 6 marta ko'paytirish bo'ladi. Qatorimiz oxirida 36 ta petla hosil bo'lishi kerak. 4 marta beznakit petla to'qiymiz va 5-siga ko'paytirish qilamiz. Sizlar bilan 7-qatorda ko'rishamiz. Mana qizlar, 6-qator to'qib bo'ldim. Hozir menda 36 ta petla. 7-qatorga keldim. 7-qatorda ham ko'paytirish qilaman yana 6 marta. 5 ta beznakit petla to'qiymiz. Beshta mana beznakit petla. Endi keyingisiga ko'paytirish qilamiz. Yana xuddi shunday 5 marta o'zlaring qaytarasizlar. Men sizlar bilan 1 marta to'qidim. Yana 5 marta o'zlaring 5 ta beznakit, keyingisiga ko'paytirish. Jami qatorimiz oxirida 42 ta petla hosil bo'lishi kerak. Sizlar bilan 8-qatorda ko'rishamiz. Mana qizlar, 7-qator to'qib bo'ldim. 8-qatorga keldim. 8-qatorda 6 ta beznakit petla to'qiyman, keyingisiga ko'paytirish qilaman. 1 ta, 2 ta, 3 ta, 4 ta, 5 ta, mana 6 ta, keyingisiga ko'paytirish qilamiz. Bittaga 2 ta to'qiyman. Xuddi shunday yana sizlar 5 marta qaytarasizlar. 6 ta beznakit, keyingisiga ko'paytirish. Jami 6 marta ko'paytirish bo'ladi. Qatorimiz oxirida 48 ta petla hosil bo'lishi kerak.
Mana 8-qator to'qib bo'ldim. 9-qatorga keldim. Endi 9 va 10-qatorda ko'paytirishsiz, kamaytirishsiz 2 qator to'qib chiqamiz. 48 ta petля. Hozir bizda 48 ta petля. Shuni ko'paytirmasdan, kamaytirmasdan aynalasiga 2 qator to'qib chiqamiz. 9 va 10-qatorlarda. Mana qizlar 9 va 10-qatorda aynalasiga to'qidim. Endi sojedinchini petля qilamiz va ipimizni uzunroq qilib kesamiz. Mana qizlar, sizlar bilan murchkasini to'qib oldik. Endi sizlar bilan burnini qilamiz. Mana menda tayyor burni. Hozir burnini qanday qilishni sizlar bilan ko'rib chiqamiz. Boshqa rang ipda olaman. Mana bu menda hozir qora rang ip va 3 burchak qilaman. Mana o'zing ko'zlaringga mo'ljallab qilaverasizlar. Mana menda 3 burchak va shu 3 burchakda ichini to'ldirib chiqaman. Mana xuddi shunday. O'zlaring ko'zlaringga mo'ljallab tepasidan olib kirib chiqaverasizlar. Agar xohlasalaring tayyor burun bo'lsa, uni ham qo'yishlaring mumkin. Mana shu tariqa davom etaveramiz. Ichi plotni to'lmagunigacha tikib chiqamiz. Ichi to'lgandan keyin mana men tepasidan bekitib olaman. Mana qizlar, burni tayyor bo'ldi. Endi og'zini qilaman. Og'zini qilish uchun boshlagan joyimdan 1 ta, 2 ta, 3 ta, 4 ta, 5 ta sanayman-da va 6 va 5-qatorda o'rtasiga ignamni kirgizib yana bir marta o'tkazaman-da va bu yerda ipimni yaxshilab yashirib olaman. Mana qizlar, burun tayyor bo'ldi. Mana qizlar, boshni olib oldik. Boshimizni olganimizdan keyin o'zimizga to'g'rilaymiz-da, to'g'ri joyini topib, mordochkamizni qo'yamiz. Va bloklar yordamida qatirib olamiz birinchi. Mana tugmali ko'zlar. Ko'zimizni ham to'g'rilab oldik. Endi quloqlarimizni ham bloklar yordamida qo'yib to'g'rilab olamiz. Mana qizlar, quloqlarimizni bloklar yordamida qo'yib oldik. Mordochkamizni ham endi quloqimizni xuddi shu turishida tikib chiqamiz. Igna yordamida. Keyin mordochkasini tikamizda. Mana ko'zlarini qo'yamiz. Mana qizlar, oyog'imizni, quloqlarini qo'yib oldim bloklar yordamida. Mordochkasini ham qo'yib oldim. Endi quloqini tikib chiqamiz. Mana men уже boshlab qo'ydim. Kameraga qarab tikish biroz noqulay ekan. Mana shu tariqa tikib ketaverasizlar. Sizlar bilan ko'zini qilayotganda ko'rishamiz. Mana qizlar, quloqlarini ham ulab oldik. Endi mordochkasiga navbat keldi. Mordochkasini ham aylantirib tikib olamiz va mordochkasini tikayotganda oxirida jicha joy qolganda ichiga silikon solamiz. Ichi ishkanroq bo'lishi uchun.
Mana xuddi shunday qilib aylantirib tikib chiqaman. Mana tikib chiqdim, ozgina joy qoldi. Endi bu yerdan bir sinchkon solamiz. Nima ko'pgina sinchkonmiz, ozgina buni ishtiroq bo'lish uchun. Mana qizlar, endi oxiriga tikib chiqamiz. Mana qizlar, mo'rtishkamizdan quloqlarimiz ham tayyor bo'ldi. Endi navbat ko'zga keldi. Ko'zi bilan qo'shni qilamiz. Ko'zlariga joy qilib oldim. Endi uzunroq ignamizni olamiz. Mana uzunroq ignani olib, buloqqa qo'yib olgan joyimizdan chiqardim. Mana ko'zni qo'yib olgandan keyin men yaxshilab tortaman. Tortib birinchi kirgan ipimga bilan tikib, yana hozir ko'zimni yaxshilab qadirib qo'yaman. Ipimni ichiga tortaman mana. Endi ipimni uzunroq qilib uzaman. Ikkinchi ko'zini ham xuddi shunaqa qilib qilamiz. Mana qizlar, ko'zini qo'yib oldim. Endi qosh qoldi. Qoshini ham qilamiz. Qoshini buloqlar yordamida belgilab olgan bo'ladi. Mana yana hozir ishimiz jarayonida ipimizni qo'yganimizdan keyin endi bilinadi. Boshimiz tayyor bo'ldi. Ko'zlarini qo'yib oldik, mo'rdishkalarini tikib chiqdik hammasini. Endi gavdasini tikib chiqaman. Gavdasini ulagan joyimiz bizning orqada bo'ladi. Sizlar xohlasanglar bulovka yordamida belgilab olishlaringiz mumkin, lekin menga bulovka kerak emas. Men buni hozir kameraga qarab harakat qilib ko'raman, lekin kameraga qarab tikish biroz qiyin ekan. Har bitta petlaga 2 martadan kirib chiqaman. Sizlar o'ylasalaring, agar oq rang ipda boshqa rang ip bilinib qoladi desalaring, bu etiga biz hozir men lenta qo'yaman, shunga bilinmaydi. Xuddi shu yordamida tikib chiqiladi.
har bitta petlarga ikkitadan tikiraman. Qizlar, mana tikishimiz davomida gavdani tik ushlab turish uchun biz sinfni yaxshilab sog'olamiz, qattiqroq qilib. Hozir bitirganimizdan keyin yaxshilab to'g'rilab olamiz. Sinfonni yaxshilab solasizlar, mana qattiqroq bo'ladi. Mana qizlar, gavdasini boshiga ulab oldim. Endi mana qizlar, gavdasini ulab oldim. Yaxshilab ipini ichiga berkitib oldim. Endi qo'lini olamiz. Qo'lini olib, ulovkalar yordamida bo'yniga ulagan joyimizdan birinchi va ikkinchisidan tutamiz. Ikkinchi qo'lini ham xuddi shunday ulovkalar yordamida belgilab olamiz. Mana qaraymiz yaxshilab. Shunday qilib hozirgidaqa tikib chiqamiz. Bo'ynini qanday tikkan bo'lsak, quloqlarini tikkandaqa buni ham xuddi shunday tikib chiqamiz. Mana qizlar, bitta qo'lini ulab oldim, ipini yaxshilab. Mana shunday qilib ipini o'zida yashirib boraman. Mana qizlar, endi ikkinchi qo'lini ham xuddi shunaqa qilib tikib chiqamiz. Sizlar bilan oyog'ini ulayotganda ko'rishamiz. Mana qizlar, qo'lini tikib chiqdik, endi oyog'ini tikamiz. Mana bulovkalar yordamida qo'yib mana ko'rib olamiz. Mana oyog'i yaxshi, endi shuni tikib chiqamiz. Mana qizlar, oyoqlarini ham ulab oldim. Qo'llari, oyoqlari mana hamma ulab bo'ldi. Endi lenta yordamida oyog'imizga bantikcha qilamiz bo'yniga. Mana qizlar, oyog'imizni hamma yo'g'i tayyor bo'ldi. Qo'llarini ham yo'g'ini mana ulab oldik. Kattaligidan kameraga sig'mayapti. Hozir men sizlarga bantigini qanday qilishni ko'rsatib beraman. Bantikni olamiz. O'zimizga keraklicha kesib olamiz. Menda bu 30 cm. Kesib olganimizdan keyin ikkovini mana qis qilib qo'ydim mana. Qo'yganimdan keyin igna yordamida tikib chiqaman. Ignalarimiz bisrina bo'lsa yana ham yaxshi, chunki lentamizni sirtib qo'ymaydi.
Mana lentamiz tayyor bo'ldi. Mana oyog'imizni shu yerga tikib qo'yamiz. Mana shu bilan bugungi darsimiz tugadi qizlar. Hammalaringga to'g'ri petelkalar tilab qolaman. Sizlar bilan keyingi darslarimizda ko'rishguncha sog' omon bo'linglar.